Qurbaqalarning slaymni yeyish o'rniga ichkilarni bitta-bitta yeyishi. 1.19-versiyaning eng qiziqarli faktlari. Chunki 1.19 chiqqan paytlari Bedrock Edition'ning beta versiyasida ma'lum bir xatolik bor edi. Ular slaymlarni yeyish o'rniga mana shunday ichkilarni yeyishi kerak edi. Ammo keyingi yangilanishlarda ushbu xatolik tezlik bilan tuzatildi. Bu shunchaki kodda yozilgan glitch edi. Siz Warden umuman boshqacha shaklda bo'lgan bo'lishini bilarmidingiz? Chunki hali reliz qilinmasdan oldin uning turli xil variantlarini sinab ko'rishgan. Hattoki mana shunday qo'rqinchli tarzdagi Wardenlarni ham o'yinga qo'shmoqchi bo'lishgan. Ammo bu juda ham qo'rqinchli bo'lar edi. Hattoki ba'zi versiyalarda uni bo'shliq nomli mana shunday versiyasi ham mavjud edi. Bu juda ham qo'rqinchli ko'ringan. Ko'pchiligingiz bilsangiz kerak, agarda siz Skulk sensor yoniga ma'lum bir mobni o'ldirsangiz, u yerda virus tarqala boshlaydi hamda uning atrofidagi barcha bloklar mana shunday bo'lib keta boshlaydi. Bu istalgan mobning tushgan darajasi yordamida oziqlanadigan virus hisoblanadi. Agarda siz ushbu narsalarni kengaytirib moblarni o'lishini ko'paytiraversangiz, virus butun boshli o'rmonni qoplab, butun boshli biomga aylanishi mumkin. Agarda biz yuqoridan qarasak, bu yerda aktivlashtirilgan portal mavjud, lekin yaqinroq qarasak, bu hech qanday aktivlashtirilmagan. Bu shunchaki Skulk sensorning illyuziyasi xolos. Buni qurish juda ham oson. Shunchaki sizga Skulk sensor kerak hamda uni portalning atrofiga qo'yib chiqsangiz, u xuddi yulduzlarga o'xshab aktivlashtirilgan ko'rinish beradi. Barchamiz bilamizki, Minecraftda mana shunday tarzdagi olovrang magma bloki bor, ammo biz uni Skulk sensorlar yordamida moviy rangga o'zgartirishimiz mumkin. Ushbu dekoratsiyani qilish uchun olmos blokning atrofiga Skulk yopinchiqlarni qo'yib chiqsangiz, u xuddi moviy magma blokka o'xshab turadi. Bu dekoratsiyangiz uchun juda ham ajoyib faktlardan biridir. Siz Wardenning joni qanchalik ko'pligini hatto tasavvur ham qila olmaysiz. Agarda biz uni dunyoning eng yuqori nuqtasidan toki eng pastki Bedrock nuqtasigacha tushirsak, u hattoki shunchalik darajada tezlik bilan yerga qulasa ham, u tirik qolishi mumkin. Lekin biz eksperimentni biroz qiyinroq qilamiz. Agarda siz o'sha eng pastki nuqtaga mana shunday dripstonelarni qo'yib chiqsangiz, keyinchalik esa Wardenni dunyoning eng yuqori nuqtasidan pastga tashlab yuborsangiz, bu safar rezultat boshqacha bo'ladi. Keyinroq pastga tushib qarasangiz esa Warden eng pastida o'sha dripstonelarga tushib o'lgan bo'lishini ko'rishimiz mumkin. Bunga sabab esa Wardenning joni Minecraftdagi barcha moblardan deyarli eng yuqorisi hisoblanadi. Uning 500 ta joni mavjud bo'lib, bu deyarli o'yindagi barcha moblardan ustunroq turadi. Hattoki Ender Dragon bilan solishtirsak ham, uning joni deyarli Ender Dragondan balandroq. Ammo siz Bedrock Edition'dagi Wizard bilan solishtirsangiz, Bedrock Edition'da Wizardda 600 ta joni mavjud. Ko'pchilik Wardenni golem kabi o'ylab 3 blok yuqoriga chiqib uni bemalol o'ldirish mumkin deb o'ylaydi. Ammo Wardenda Sonic Boom nomli maxsus ataka bo'lib, u sizni yuqoridan yoki uzoq masofadan bemalol urib tushirishi mumkin. Bu hujum o'yinchining 5 tadan ko'proq jonini olib qo'yishi mumkin. Hatto sizda himoyaga sehrlangan kostyum bo'lsa ham, bu deyarli sizni o'ldiradi. Ammo qandaydir mo'jiza bilan mana shunday sehrgarlar odam hozir mo'jizaga ishlaydi hamda u Wardenni qolishi mumkin. Ushbu insonning nomi Brendan Pierce. U Aether modi 2 muallifi hamda 15 yil davomida ushbu modni ishlab kelgan. Keyinchalik Mojang studiyasi uni ishga oladi hamda u Strider hamda Warden moblarining muallifi hisoblanadi. 1.19-versiyadan boshlab siz oddiy toshdan hattoki bo'yalgan terrakota yasashingiz mumkin. Buning uchun quyidagi qadamlarni qilishingiz kerak. Avvalo toshning yoniga mo'xni qo'yib, uni o'stiring. Keyin tosh ham mo'xga aylanadi. Mo'xni ustida daraxtni o'stirsangiz, u chirigan yerga aylanadi. Uni ildizini olib tashlaganingizdan keyin esa siz unga suv quyasiz hamda mana shunday qora loyga aylanadi. Ushbu loyni mana shunday konstruksiya yordamida suvni tortib olsangiz, u oddiy loyga aylanadi hamda uni pechkada pishirganingizdan keyin sizga terrakota bloki beriladi. Ushbu terrakotani yana bir marta pechkaga pishirganingizdan so'ng esa sizga bo'yalgan terrakotani hosil qilish mumkin. Qadimgi shaharning markazida turgan portal bloki Minecraftdagi eng buzilmas bloklardan biri hisoblanadi. Uni buzish uchun siz hatto Netherite kirkada 1,5 daqiqadan ko'proq vaqt sarflashingiz kerak. Hamda u buzilganda ham undan hech qanday drop tushmaydi. Hattoki uni siz piston bilan ham uzoqroqqa sura olmaysiz. Bu Minecraftdagi eng qattiq bloklardan biri hisoblanadi. Qadimgi shahardan topgan Swift Snake sehringizni oyoq kiyimga yoki shimga qo'yish mumkin. Agarda uni qo'ysangiz, siz o'tirganingizda tezroq harakatlanish imkonini beradi. Lekin kamchilik o'yinchilar biladiki, hattoki siz yotib olib yer qaziganingizda ham u sizning tezligingizni ancha barobarga ko'paytiradi. Bugungi qiziqarli faktlar shulardan iborat edi. Albatta kanalga obuna bo'lib, like bosishni esingizdan chiqarmang. Biz tezroq ko'proq obunachiga erishishimiz kerak. Hammaga xayr.